Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Was-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa. Wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Qur'an muhlislari. Bugun Qur'an tartili darsligining 18-chi darsini o'rganamiz. Bu darsda biz cho'ziq qo'llilar xususida to'xtalamiz va ularning yozuvidagi ifodasi hisoblangan mad harflari xususida ham qo'shimcha ma'lumotlarni o'rganamiz. Darsdagi tayanch so'z va atamalar quyidagilar: qisqa unliklar, cho'ziq unliklar, kichik mad harflari. Cho'ziq unliklar xususida dastlabki darslarimizdayoq suhbatlashganmiz. Ularning ifodasi haqida ham kerakli ma'lumotlarni berib o'tganmiz. Bu darsda biz cho'ziq unliklarning so'zlarini talaffuz qilishda ahamiyati qanchalik ekanini bir eslatib o'tish bilan birga cho'ziq unliklar ishtirok etgan so'zlarni aynan o'xshashi, mana shu so'zlarning o'xshashlari cho'ziqsiz, cho'ziq unliklarsiz kelgan suratlari bor, ana o'shalarni solishtirmasi xususida to'xtalamiz. Bundan maqsad cho'ziq unliklarni qisqa unliklardan farqli talaffuz etishni yaxshi o'zlashtirib olish. O'zbek tilida unlikni cho'ziq talaffuz etish so'zning ma'nosiga deyarli ta'sir qilmaydi. Masalan, kitob desiz ham, kitob desiz ham, kitob deb cho'zsangiz ham bir narsa tushuniladi. Yoyinki boshqa so'zlarda ham deyarli mana shu holat bor. Lekin arab tilida qisqa unlik bilan cho'ziq unlikning o'rtasida juda katta farq bor. Ya'ni unlikni qisqa aytish bilan cho'ziq aytish o'rtasida so'zning ma'nosi tamom o'zgarib ketishi mumkin. Misol uchun solishtiramiz. Mana jadval e'tiboringizga havola qilinmoqda. Mana misol uchun jamalun so'zi. Jamalun so'zi tuya degani. Lekin shu yerda mimdan so'ng bir alif orttirib jamalun deb mana a unlisini cho'zadigan bo'lsak, tamom boshqa ma'no. Jamol, chiroy degan ma'no kelib chiqadi. Yana bir so'z. Xotirun, xatarli, xavfli. Xotirun, muhim, nufuzli. La a'lamu, bilmayman. La a'lamu, albatta bilaman. Cho'ziq unli, qisqa unliklarni o'z o'rnida qaysi biri cho'ziq bo'lsa, o'shanda uni cho'ziq, qisqasini qisqa aytishning ahamiyati shundaki, bunda so'zning ma'nosi o'zgarib ketadi. Qur'oni Karimning tilovatida bu juda ham muhim. Hatto masalan, namozxonning namoziga ta'sir qiladi. Agar namozxon cho'ziq bo'lmagan unlikni, ya'ni qisqa unlikni cho'zib qo'yib, so'zning ma'nosiga putur yetkazsa, uning namoziga xalal bo'ladi, namoz buzilishi ham mumkin. Shu jihatdan biz bu mana shu ma'noda qisqa unlik, cho'ziq unlikni solishtirma mashqini alohida darsda o'rganmoqchimiz. Mana quyidagi mashq aynan mana shu mavzuga bag'ishlangan. Bu mashqda biz cho'ziq unliklarni qisqa unli so'zlar bilan solishtiramiz. Ularning aksari o'xshash, lekin ma'nolarida farq bor. Biz ma'nolari xususida to'xtalmaymiz-ku, lekin ularning o'qilishini birma-bir solishtirib chiqamiz. Alloh o'zi muvaffaqiyatli qilsin. 40-chi mashq. Halalu. Halalu. جنوب جنوب جمال جمال خطير خطير علم عالم
su'udu. Su'udu. Uyunu. Uyunu. Rahimu. Rahimu. Sururu. Sururu. Fakihine. Fakihine. Qalilu. Qalilu. Kataba. Kataba. Sininu. Sinina. Atharu. Atharu. Atakum. Atakum. Suluki. Suluki. Ayatuna. Ayatuna. Tamathilu. Tamathilu. Endi ikkinchi mavzuga o'tamiz. Darsimizdagi ikkinchi mavzuga o'tamiz. Bu kichik mad harflari xususida hisoblanadi. Biz arab imlosida cho'ziq unliklar alif, vav va ya harflari bilan ifodalanishini oldin o'rganib o'tdik. Bu harflar mushaf sharifda, ya'ni Qur'on yozuvida ba'zan kichraytirib ham yoziladi. Alif kichkina alif tarzida, ya kichkina ya tarzida, faqat bunda ya teskari cho'ziladi, ya'ning dum qismi pastga emas, orqaga qarab, bu tomonga qarab uzaytiriladi va vav ham kichik suratda yoziladi. Bular kichik mad harflari hisoblanadi. Bu o'zgarish faqat yozuvda, lekin talaffuzga buning hech qanday aloqasi yo'q. Talaffuzda xuddi o'sha biz bilgan katta harflar bilan ifodalangan mad harflari kabi o'qiladi bu harflar ham va talaffuz ana xuddi o'shanday unliklarning, cho'ziq unliklarning talaffuzi to'liq talaffuz bo'ladi. Faqat yozuvdagi ifodada farq bo'ladi xolos. Bu ham faqat Qur'onga xos, mushafga xos, boshqa arab yozuvlarida bu holat deyarli qo'llanmaydi. Mana solishtirish jadvalini ko'rishingiz mumkin. Alifning kichkina alifga o'zgargani, ya'ning kichkina ya'ga o'zgargani va uning kichkina vavga o'zgargani mana jadvalda berilgan va so'zda ham bularning farqi ko'rsatilgan, aytilishi esa bir xil. Misol uchun mana lahu, lahu ikkisi ham bir xil o'qiladi. Bihi, bihi ikkisi ham bir xil. Kitabu, kitabu ikkalasi ham bir xil o'qiladi. Faqat yozuvda alif kichraygan xolos. Ya ham vav ham shunday. Xo'p. Endi ushbu kichik mad harflarini ko'zimizda saqlab, yaxshilab singdirib olishimiz uchun bir maxsus mashq beramiz. Ushbu mashqni ham birga o'qiymiz. Mana shu mashq bilan inshaalloh bu boradagi so'zimizga yakun yasaymiz. 41-chi mashq. Lahu, bihi, fihi, hadhihi, thalathu,
يَلْوُونَ كِتَابُ مَوَازِينُهُ بِيَمِينِهِ خَالِدِينَ فَأَكْرَمَهُ لِإِيلَافِ آيَاتُنَا تَدَارَكَهُ مَا وُرِيَ وَصَاحِبَتِهِ رَوَاسِيَ إبراهيم إسماعيل هارون إند إتبارينجزجا درس دجا تابشرقنا حوالا قلمس 27-chi تابشرق Unlilarni cho'ziq yo qisqa talaffuz etilishida o'zbek tili bilan arab tili o'rtasidagi farqni tushuntirib bering. Quyidagi savollarga javob bering. Mad harflari necha xil yoziladi? Mad harflarining yozuvida o'zgarish topishi ularning talaffuziga ta'sir ko'rsatadimi? Bu darsda sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'zlarimiz mana shulardan iborat edi. Alloh o'zi manfaatli qilsin. ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bersin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.